Nikah toyu iki sevişken ortasında mehir muhabbat ile kurulayatken yengi bir aile tantanasıdır. Toylar harxil memlekette turliçe ötkezledi. Şunday bayramlar ham noxush voqealardan xoli emas albatta. 2010 yıl 22 Mart'ta Rossiya Federatsiyasining Astraxan shahrida to'yga yig'ilgan mehmonlar shu kuni fojiaviy voqeani guvohi bo'lishdi. Kuyovning chechenistonlik do'sti tabriklash maqsadida yonidan to'pponcha olib chiqib, o'zini otmoqchi bo'ladi. To'ydagi boshlovchi esa bunga qarshilik ko'rsatadi. Ammo 38 yoshli checheniston fuqarosi unda o'q yo'qligini aytadi va o'ziga qarata otadi. Keyin esa to'pponchani yonidagi yigitga beradi. Va u ham oldingi holatni takrorlamoqchi bo'ladi. Ammo bu falokat bilan yakun topadi. Pistolet egasidan izoh talab qilishganda, u hamma o'qlarni chiqarib tashlaganini va bundan xabari yo'qligini aytgan. Biroq bu pistolet egasini jinoiy javobgarlikdan saqlab qolmadi. Yaralangan yigit esa uzoq operatsiyadan keyin bu olamni tark etdi.